Assalamu alaykum azabın açılar bana bugün osha sizdan kelgan savollarga davom etish 3-chi qismini boshladik. Assalomu alaykum Dilmurod aka, savolim bor edi. Men ayolim bilan birga bo'lganimda sperma juda kam keladi va tez terlayman, holsizman. Bironta yo'li bormi bu narsani oldini olish, spermani ko'paytirish? Undan ham shunga rahmat. Birinchi bo'lib siz urug'ni sifatini yaqinlik qilganingizda sezmaysiz uni. Maxsus faqat tekshirishlar orqaligina uni sifati to'g'risida gapirsangiz bo'ladi. Ko'pincha o'sha test terlashlar yoki o'sha test ketishlar bular qalqonsimon bezini gipofunksiyasi holatida bo'ladi. Maslahat beraman. Bitta endokrinolog o'sha konsultatsiyasi yoki o'sha ultratovush bilan qalqonsimon bezi tekshirib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Agar shunaqa terlaydigan, daqli tez chiqadigan, pulsingizni sanab ko'ring. 70dan yuqori bo'lsa, 80, 90 puls bir minutda uradigan bo'lsa, demak sizda o'sha gipertireozga o'xshagan holat bor. Demak, buni ko'rsatish kerak, davolash kerak. Doktor, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bir savolim bor. Prezervativ bilan ayolga yaqinlik qanchalik ziyon? Menga 4 yildan o'tib qoldi. Shunga maslahat berasmi? Javob uchun oldindan rahmat. Ayolim endi spiral qo'ydirdi, yoqmas edi. Birinchi bo'lib dunyoda buni hammasini saqlanishlarni kontratsepsiya deb aytamiz. Kontratsepsiyani bir necha turlari bor. Endi prezervativni o'sha barier turlari deb hisoblanadi. Endi ayoli bilan emas, o'sha случайный deymiz, o'sha jinsiy yaqinlik bo'lib qolganda ko'pincha bundan foydalanishadi, chunki ko'proq o'sha jinsiy aloqadan o'tuvchi kasallikdan saqlanish uchun o'sha jinsiy aloqadan o'tuvchi kasalliklarni oldini olishda yoki homilani bo'lmaslik uchun saqlanishda ko'pincha shunaqa barier turlardan foydalanishadi. Ayollarimiz esa bachadan o'sha spiralini juda yaxshi bilishadi, chunki bir paytlar ittifoq paytida bizda hech qanaqa boshqa turlar bo'lgan emas. O'sha family planning deydi, oilada o'sha kontratsepsiyalarni ishlatish to'g'risida doktorlarda ham даже ma'lumotlar bo'lmagan, o'qishlar bo'lmagan va hech qanaqa narsa ham bo'lmagan. Bilganimizda shu tilla yoki kumush spirallar bo'lgan, pul topganlar o'sha borib shunaqa narsani qo'ygan. O'zi dunyoda eng ko'pi 5% ayol agar shu bachadanchi spirallardan qo'rqsa, O'zbekistonda shu biz o'sha JPK kelgan paytida Botta universitetida aytib berishgan edi, 95% odam bizda spiral bilan saqlanar ekan deb. Spiral u yaxshi narsa emas. Kim uchun beriladi? O'sha dorilarni ichmaydigan, o'sha uncha o'qimi yo'q, boshqacha aytsa o'sha ma'lumoti past odamlarga shu narsa qo'yiladiki, hech narsani o'ylamaydi, spiral qo'yib yuraveradi. Endi spiral bo'lgandan keyin, во-первых, hayz kelishi cho'zilib ketadi, o'tta infeksiyani rivojlanishiga, yana ko'p narsalarga o'sha zamin yaratiladi. Shuning uchun men spiraldan foydalanishni maslahat bermayman. Family planning doktor huzuriga borishingiz kerak, u sizga hamma o'sha saqlanish vositalari to'g'risida yaxshi informatsiya beradi. Keyin er xotin ikkalinglar o'zingizlar o'sha vositalarni ichidan qaysi biri sizlarga o'sha yaxshi yoqadigan bo'lsa, shuni tanlash kerak bo'ladi. Prezervativ bilan qilgan aloqada ayol kishida ham va erkak kishida ham sezuvchanlik unchalik yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni o'sha chuqur, yaxshi, zo'r, ravshan orgazm bo'lmagani uchun o'rtada gormoniyani buzilishiga olib kelishi mumkin. Aspiral kelgan u ayol kishida surunkali, endotsirvitsit, o'sha har xil yomon narsalarga olib kelishi mumkin. Hayz juda ham cho'zilib ketib qoladi, hit paydo bo'ladi, o'tda mikroblarni rivojlanishiga narsa paydo bo'lgani uchun men bu nimadan juda kamdan kam holatlarda foydalanishni maslahat bergan bo'lardim. Assalomu alaykum Dilmurod aka, maslahatingiz kerak edi. Turmushga chiqqanimga 2 yil bo'ldi. 1 yoshli qizalog'im bor. Turmush o'rtog'im menga e'tiborsiz. Doim so'rab olaman mehrini, lekin doim u doim ham aytganimdek bo'lmaydi. Bir sabab bilan tortishib qolsak ham uzoq vaqtgacha gapirmay yuraverishadi. Har gal uzr so'rab yaxshi gapirib ko'nglini olishga harakat qilaman, lekin bu samarasiz bo'ladi. 2 yildan buyon shu ahvol. Men romantikani his tuyg'uga berilib yashashni xohlayman. Birga bo'lganimizda ham men hech narsani his qilmaslik qilishga ulgurmasimdan tugatib qo'yadi. O'zimdan hech qanday o'zgarish his tuyg'u his etmayman. Menga nisbatan mehri yo'qdek nazarimda. Iltimos maslahat bering, qanday chora ko'rsam bo'ladi. Juda ko'p mana shunaqa savollar bor. Qizlarimizning xafaligi, boshqaligi bundan men aytamanki,
yaxşıyam bizani qızlarni tarbiyasi shunchalik yaxshiki, oilada e'tibor bermasa eri o'sha o'rinda uni qondirmasa, ko'chaga chiqib, masalan, o'sha o'zini qondirish yoki boshqa narsalarni o'ylashmaydi. Allohga shukr, tarbiyamiz shunaqa. Bilasizmi, mana mana shunaqa men ko'p Yevropada, Amerikada bo'laman, daroz o'zimizni o'zbeklar bilan mana o'sha Yevropaga ketgan Amerika, ularning butunlay fikri buzilib ketgan. Mana juda ko'p oilalar Amerikaga ko'chib borgandan keyin ajrashib ketib qoladi. Keyin u bolalar o'ziga xotin topa olmay rosa qiynalishadi. Bunaqa bizani o'zbek qizlaridagi hamma narsaga ko'nadigan, bunaqa chidiydigan, haligi o'zini g'ururini yerga urib, eridan kechirim so'rab, aybdor bo'lsa ham hammasini xizmatini qilib yuradigan, menimcha boshqa hech qanaqa ayolni bilmayman. Nima uchun bizda shunaqa tarbiya bo'lib qolgan ekan qiz bolalar? Shunchalik nimaki bechora aybdor bo'lmasa, qarang, pastelda eridan hech qanaqa narsa ko'rmasa ham, boshqa qilmasa ham, bir narsa bo'lsa tumsay olar ekan, bor undan kechirim so'rab orqasidan yalinib yurar ekan. Men tushunmayman bu narsaga. Balki o'zimizda shu tarbiyada ana xato qilarimizdaki qiz bolani doim bo'ynini egib, san hamma narsaga chidagin deb. Qizim, menimcha ochiq oydin bo'lgan tuzuq bo'ladi. Eringiz qoniqtirmayotgan bo'lsa, uni ham yuziga yetkazish kerak. Kerak bo'ladigan bo'lsa, qo'lidan ushlab psixopatologga huzuriga olib keling. Menga oldin kelganda men doim kuyovlarni urishib beraman. Sani bu yoqqa olib kelyapti deyman, chunki hayotdan buni umidi bor, sani ham yashab ketishdan umidi bor. Bo'lmasam, agar tarbiyasi bo'lmaganda, bizani o'zbekona mamlakat axloqlarimiz bo'lmaganda, ko'chada yurib ketgan bo'lardi, boshqa qilib ketgan bo'lardi, ajrashib ketgan bo'lardi deb doim tushuntirib beraman. Har bir erkak ayolni olgandan keyin uni boqishga, qondirishga, hamma ehtiyojlarini qilib berishga majbur, u uni farzi hisoblanadi. Va kim uni ehtiyojini qondiradi? Eridan boshqa hech kim uni qondira olmaydi. O'sha tez ketib qolishini ham, buni to'g'risida juda ko'p gapiramiz. Uni o'sha sabablari bor, boshqalari bor. Keling tezroq u narsani ko'rsating, davolavering. Sog'lig'ingizga ham ziyon bo'ladi. O'rtada garmoniya yo'q bo'lsa, qanaqa erkaklik g'ururim bilan ko'kragingga urasan, men erman, boshqaman, baqirasan, chaqirasan, komandut qilasan, bitta xotinni pastelda eplab qo'ymagan bo'lsa, bechora u sandan kechirim so'rab orqangda yuribdi. Menimcha, ko'p erkaklar mana shu savolni eshitgandan keyin ozgina o'ylab ko'rish kerak. O'zida g'ururi bor erkak, albatta, ayolini birinchi o'sha eplash, uni qondirib qo'yish, uni baxtli qilib qo'yishga majbur bo'ladi. Assalomu alaykum, Dilmurod aka, mana yoshim 25 da, bitta farzandim bor. 4 yil avval menda kista bor deb tashxis qo'yishdi. Turmushga chiqqanimdan so'ng farzandli bo'ldim, lekin 2 yildan so'ng yana kista bor deb aytishdi. Operatsiya qilamiz deyishdi, lekin operatsiya vaqtida kistani tuxumdondan ajratib ola olmagani uchun bitta tuxumdonini hammasini bittasini yarmini olib tashlashdi. Buni operatsiyadan so'ng bildim, hayz to'xtadi. Lekin 3 oydan so'ng yana hayz keldi, lekin har safar kelganda qiziman, menga nisbatan maslahat bersangiz, men yana homilador bo'lish xohlayman, bola olamanmi, iltimos, mana shu yarimta tuxumdon bilan farzand ko'rsa bo'ladimi, bu haqida video qilsang. Biz video qilganmiz bu to'g'rida, o'sha poysimon rezeksiya, endi keyin o'sha endometrioz kistalarini o'sha operatsiya qilishlar to'g'risida kanaldan topib ko'ring, o'sha Muhibbi Hamzayevna bilan va yaqin kunlarda biz tibbiyot fanlari o'sha doktori o'sha Nargiza Sultonovna bilan, Muhibbi Hamzayevna reproduktologimiz, o'sha kichik ilmiy xodimimiz va men o'sha jonli efir qilmoqchi biz, shu har xil o'sha ayollarda bo'ladigan savollarga ochiq oydin ginekolog ko'zidan, masalan, eshitsangiz bo'ladi savollaringizga. Mana shu shanba kuniga xudo xohlasa shu yo 4-5 larga harakat qilamiz jonli efirni qo'yishga. Shunda barcha savollaringizga javob olasiz. O'sha men ham o'ylayman, ba'zi holatda ayollarga, ayol kishiga savol berish osonroq bo'ladi deb, o'sha kuni bemalol shu narsa to'g'risida so'rasiz bo'ladi. Lekin aytmoqchiman, operatsiyaga darrov ko'nish kerak emas. Uni bilib qo'yingki, pul to'laganingizdan keyin kommersial o'sha narsalar bor, shayton degan narsalar bor, aytamiz.
bize de kopunca şuna kayolle kegende ölçüp karidiyemizin zahira kalmagen boladı. Onda avulatsa yok, tuhum hücayra yok, kanak kılıp homilador bolalıydı. Siz gapirayotganingizdek o'sha qizib ketayotganingiz bu klimakterik sindromlarga o'xshayapti. Haqiqatda o'sha poysimo rezeksiyasi hisobiga agar tuxumdonni ko'p qismini olib tashlagan bo'lsa, demak sizda o'sha klimakterikka yaqin holatlar bo'lyapti. Men maslahat beraman, ultra tovush bilan o'sha bir tekshirish o'tkazish kerak va antimulusga gormon topshirib, uni ko'ring. O'sha sizga zaxirangiz to'g'risida ma'lumot beradi. Nima homilador bo'la olaymanmi yo'qmi degan savolingizga agar shu nimalaringiz analizlaringizni yuborsangiz, shunga qarab turib bir maslahat berardim sizga. Mana bugun vaqtimiz tugab qoldi. Operator yana qo'lini ko'tarib tamom qiling deyaptilar. Demak, bu savollarga javob berishni yana davom ettiramiz keyingi safar. Hozircha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Xonadoningizdan payshanbalik arimasin.